keshbekni talab qilib olayotgan xaridor do'kondor yoki savdogarga bu yerda aytilyapti zulm qilib ha ularni haqqini go'yoki yeb qo'ygan bo'lmaydimi chunki keshbekni talab qilib olaversa savdogar hamma sotgan narsasi shundoq ko'rinib turadi ular ortiqcha soliq to'laydi qiymat ko'paygan sari soliqni qiymati ham ko'payib ketaveradi foizi ham u zarar ko'rib qoladi agar o'sha keshbekni talab qilmasa kassviy apparatda urmaydi ana u narsani sotilgan mol oz ko'rinadida solig'i kamayadi bu yerda keshbekni talab qilayotgan xaridor savdogorga zulm qilayotgan yo'q har bir savdo molini keshbekka urish kerak kasbiy apparatdan o'tish kerak deb qonun chiqarganlar zulm qilyapti xaridor zulm qilayotgani yo'q unga shu narsani o'ylab topganlar zulm qilyapti xalqqa savdogarlarga tadbirkorlarga ular zulm qilyapti solig'ini haddan tashqari oshirib yuborgan tadbirkorlar sinib qolyapti